3000'den ortiq savdo do'konlari, 130 dan ortiq ishlab chiqarish binolari, Expo markaz, mehmonxona, logistika markazi, umumiy ovqatlanish maskanlari. Bularning barchasini qamrab olgan Toshkent shahrining Yangi hayot tumanidagi Tashkent Index yirik savdo ishlab chiqarish majmuasi ish boshladi. Majmuaning tantanali ochilish marosimida Toshkent shahar hokimligi va Yangi hayot tumani hokimligi vakillari so'zga chiqib, maskanning ochilishi hudud aholisini og'irini yengil qilish bilan birga tadbirkor va biznes egalari uchun ham ko'plab imkoniyatlar berishini ta'kidlashdi. Shundan so'ng rasmiy tugma bosilib, Tashkent Index majmuasi tantanali ravishda ochib berildi. Biz Toshkent shahridagi Yangi hayot tumanidamiz. Bugun bu yerdagi Toshkent Index yirik savdo va ishlab chiqarish kompleksining ochilish marosimi bo'lib o'tmoqda. Kompleksning hududi qariyb 70 gektar maydonga ega. Bu yerda 3000 dan ortiq turli xil do'konlar joylashgan. Shuningdek, logistika markazi, tadbirkorlar va biznesmenlar uchun alohida hududlar ajratilgan. Bu aynan mana shu yerda yashovchi aholini shu yerdagi xizmatlarga bo'lgan ehtiyojini qondirish bilan birga ular uchun yangi bo'sh ish o'rinlari yaratishga xizmat qiladi. Tashkent Index yirik va savdo ishlab chiqarish majmuasi O'zbekistonda sanoat biznes park shaklidagi ilk yirik loyihadir. Majmua hududi ishlab chiqarish zonasi, savdo do'konlari hududi, Expo markaz, mehmonxona, ovqatlanish maskani kabi alohida hududlarga bo'lingan. Bundan tashqari, taksi va shaharlararo transport bekatlari, avtoturargohlar, xizmat ko'rsatish obyektlari, jumladan bank filiallari va valyuta ayirboshlash shoxobchalari mavjud. Mana bugun o'zingiz guvoh bo'lib turibsizlar. Tumanimizda juda ham katta bir savdo majmuasi markazi ochilishi bo'lib turibdi. Bu markaz 2021 yil fevral oyida qurilish ishlari boshlangan. Mana birinchi fazasi mana shu kunga qurilib bitkazildi va tadbirkorlarga, o'z egalariga topshirildi. Endi bu loyihaning umumiy summasi 126 million AQSh dollari bo'lib, hozir buni to'liq faza ishga tushganda 13 mingdan oshiq ishchi o'rinlarini ochilishini kutamiz. Majmua hududida qulay va samarali biznes yuritish uchun zamonaviy infratuzilmaga ega 130 ta maydon ajratilgan. Korxonalar mahsulotlarining eksport salohiyatini oshirish uchun logistika markazi xizmat ko'rsatadi. Tashkent Index projesi bugün itibariyle bugün Tashkent Index ticaret majmuasining birinchi bosqichi ochilish va do'konlar egalariga kalit topshirish tadbiri bo'lib o'tmoqda. Loyihamizning birinchi bosqichida tekstil, ya'ni kiyim-kechak, kosmetika, oziq-ovqat do'konlari ochildi. Bundan tashqari, birinchi bosqichda umumiy ovqatlanish majmuasi, Expo markaz, mehmonxona va ishlab chiqarish zonasi ishga tushirildi. Logistika markazi tadbirkorlarga ishlab chiqarilgan mahsulotlarni eksportga yuborishga ko'maklashadi. Chunki biz Tashkent Index majmuasini xalqaro darajadagi tijorat majmuasiga aylantirishni rejalashtirmoqdamiz. Savdo bloklarining birinchi qavatlarida maydoni 9 kvadrat metrdan 68 kvadrat metrgacha bo'lgan turli xil do'konlar joylashgan. Ikkinchi qavatda esa maydoni 12 kvadrat metrdan 84 kvadrat metrgacha bo'lgan kichik tadbirkorlik uchun maydonlar tashkil etilgan. Binolarning ikkinchi qavatida tadbirkorlar kichik ishlab chiqarish, ofislar, omborlar, showroomlar tashkil qilishlari mumkin bo'ladi. Tashkent Indexdan do'kon oldim, tadbirkorman. Ko'rib turganlarda do'konlarimiz ochdik. Imkoniyatlar yaxshi, sharoitlar zo'r, oxirgi talablarga javob beradigan bozor deb o'ylayman, shuning uchun tanladim. Endi jahon bozorlariga molimizni ham bu yerda ishlab chiqarib, eksport qilishga xudo xolasa katta imkoniyatlar bor deb o'ylayman. Hududda uzoqdan kelgan mehmonlar uchun mehmonxona ham mavjud. Shuningdek, mahalliy ishlab chiqarish korxonalari ishtirokida ko'rgazmalar o'tkaziladigan Expo markaz ham bor. Bundan tashqari, aholi xavfsizligi va salomatligini ta'minlash maqsadida qo'riqlash xizmati, yong'in xavfsizligi bo'limi, tibbiy xizmatlar ham yo'lga qo'yilgan. Mana tumanimizda bir chiroyli zamonaviy majmua ochilibdi. Bunda juda xursand bo'ldik. Bu bozorda ayniqsa yoqqani hamma do'konlar ayollar uchun kosmetika do'konlari, savdo-sotiq, yana oziq-ovqat hammasi bir joyda mujassam bo'lgani bizga juda ham bir yoqdi-da. Ham uzog'imiz yaqin, og'irimiz yengil bo'ladigan bo'ldi. Juda xursand bo'ldik. Tashkent Index yirik savdo va ishlab chiqarish majmuasi to'liq ishga tushganda 13 mingta yangi ish o'rni yaratiladi. Bir so'z bilan aytganda bu majmua hudud aholisini bir joyning o'zida turli xizmatlarga bo'lgan ehtiyojini qondirish bilan birga ularni ish bilan ta'minlanishiga ham xizmat qiladi.